Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 19-mart kechki ish jarayonimiz xudo xolasa. Gullan Poska qarazimizda. Soat 22:06. Kechki bugungi ish jarayonimiz. Bugungi oqshomga olgan alangani chiqaryapmiz. Gullan Poska qarazda, ro'tda. Vishi toza sifatli donlar yirik, orqa sinig'i yo'q alangan. Zo'r alangan. Vallahi iş yaptık da ne eğlengen. Eğlengenimiz. Ağı yok, sınığı yok, cücü yok, taza, sıfatlı, dalları kette yürük. Eğlengen, vişi, renkiden kömek mi? Zo'r eğlengen. Vişi eğlengen. Kimga shunday alanga kerak bo'lsa, Gullan Poska qarazimizga kelaverasizlar. Turishini qaranglar alanganini. Ya ekrandan nomerga aloqa chiqaveradi xudo xolasa. Kechasidan kunduzdan bilan ish joylarindamiz. Az chiqib qoladi. Qancha tonnadan ekan, 7 tonnadan chiqadi. Xudo xolasa nasib. Yigitlar ishlab turibdi. Oltalarni chiqdi. Kimga shunday ish alangalar kerak bo'lsa, Gullan Poska qarazimizga kelaverasizlar. Yoki ekrandan nomerga aloqa chiqaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.